Men o'zim boshimni o'tkazdim. Shomda kelibdi bir bola. Chiqib qo'yasizmi? Shomdan keyin keldingizmi dedi. Domla uzr dedi. Shomdan keyin kelsa chiqmaslikka haqqim bor. Ertaga keling dedim, xo'p deb ketdi. Xafa bo'lmadi. Zo'r bo'ldi. Domofonda gaplashyapman. Odamlarimiz alhamdulillah o'lchovlarimiz tuzalyapti. Eshiging tagiga boruvdi, chiqmadi o'zicha deydi. Sen kelma shomdan keyin. Sen kelma, mosh yotib olgandir, mosh bir qandaydir bir narsa bilan band turib kelma sen. Bo'lar ekan, yo'q deb qo'y demasdanchi, yo'q deb qo'y. Shuna deymizda, to'g'rimi? Gunohni bo'ynimizga olib olaveramiz. Yo'q, dadam bor, chiqa olmaydi ekan hozir oldingizga. Hozir ziyoratni qabul qila olmaydi ekan desa, xafa bo'lmay ketaveringlar. Va in qila lakum irji'u farji'u. Agar Qur'on aytayapti bizga, qaytinglar desa sizlarga birov chaqirib olganda, qaytinglar huva azkalakum. Mana shu ish sizlar uchun pokiza yo'l. Qo'rqmanglar, birodarlar. Chunki agar u xafa bo'lsa, Qur'on hukmiga qarshi chiqyapti u odam. Chiqmasangiz bo'lmaydi, hayot mamot masalasi desa, u endi boshqa gap.